Abduqodir Husanov murabbiyisini oldiga kelyapti mana. Sanga hadya futbolni dadasidan. За все, что ты делаешь в футболе. Иншаллах, чтобы было таких ребят в Узбекистане побольше и процветали страну. Давай, поздравляю. Tabriklaymiz. Qarshi chopqillashamiz. Ya o'zingiz ochib bering, o'zingiz ochib beringmi? Yo, siz o'zingiz ochib bering keyin. Mana, bismillah. Qani, ko'rsatamiz mashinani. Ya subhanalloh. Va. Bu qanaqa paketi bu, Ibrohim? Okey, bu eng full night paketi. Wow. Gelandewagen Night paketini hadya qildilar. Qali aka, это гордость, да, такой? Радость. Заслужил. Abduqodir his tuyg'ularingni gapirib yubor nimadir deb. Rahmat deyman sizlarga. Mayli. Qiynamaymiz vaqtda. Ko'zlarini qaranglar, крупный bilan. Ha, gapirsenchi. Gap yo'q, ana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voydod, voydod. Oo, Abduqodir aka yomon. Har bir ota onaga nasib qilsin.